Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Qabziyatdan osongina xalos bo'lishni istaysizmi? Unda ushbu video lavhamiz faqat siz uchun. Aslida barcha mevalar qabziyatga qarshi ta'sirga ega, ammo eng kuchlisi qora olxo'ri. Buning uchun qora olxo'rining o'zini damlab ichish mumkin. 4-5 dona qora olxo'rini yuvib, ustidan 1 stakan qaynab turgan suv quyiladi. Damlama tongda, qorin och mahali ichiladi. Mevasini esa yeyish kerak. Yana bir usuli. Olxo'ri damlamasiga yarim stakan limon sharbatini aralashtirib, ertalab 1 soat davomida xo'plab ichiladi. Bu ikki muolaja ham sizni qabziyatdan butkul xalos bo'lishingizga yordam beradi. Muolajani qabziyat o'tib ketguncha takrorlashingiz mumkin. Hozircha shular kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. Dasturlarimizdagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'lishni istasangiz, YouTube'dagi Hayron o'z kanalimizga ulaning. E'tiboringiz uchun rahmat.